Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, Dunyo avtomobillari olami kanaliga xush kelibsiz. 2007-yilda chiqqan rodnoy kaliti bor. Mana Porsche belgisi Stuttgartning bayrog'idan olingan. Mana Porsche Panamera Turbo S. Alyuminium toifli ekan, ya'ni alyumin shayton deb tarjima qilamiz o'zbek tiliga. Qanday chiqdi aka buni? Variant beramiz. Necha pul bor? 1000 pul bor. Ko'rishamiz. 500 pul borga ochamiz. 500 pul bor. Qolgan uzoraman desa. Men kelishmayman. Bo'lsa men. Nomeringiz aytib qo'ying. Aha. Vaqtga bir 25 larga bitta ham aka. Hozirlik bersin. Hisob. 53 ga bermay turibdi. Devon boshlarga barter bor. Nomeringiz aytib qo'ying. Aha. 181 1094. 1094. Hurmatli musofir yurgan bratanlarimizga mana shashlilar pishib qopti. Beraverasizlar Qo'qon mashina bozoriga. Hey, akalar. 2005-yil ishlab chiqarilgan 251 ming yurgan akalar, ko'ringlar, Nexia bir so'ragan birodarlarimizga. Kraskasiga. Asijit bo'lgan. Kaltagichi. Shpakovkalari bor ekan aka. Oldidan bo'lgan. Sitirchi sitir almashgan. Sitir almashgan do'stlar. Variantga beramizmi? Necha puli bor? 2000. 1.5 minggacha. Do'stlar, 2000 puli borga kelishaveramiz. Bemalol telefon qilasiz. Naqdga bir bitsa kerak 43 larga. Yo'q, 4.5 ta. Nomeri. Sizlar ko'rilar rangi oppo. Kaltagidan gapiring aka. Kaltaga yetib-yetib bor. Bu yerda bu yerda kaltagi bor. Toshni bilmaysiz. Ustitlar chiqarib o'zi. Hoppa, signalni mashinaga joylashtirib ekanmiz. Gap yo'q. Orqani ochdik akalar. Bosib qo'yaymi aka? Aka, mashina nima kamchilik bor hozir? Shu turishda. Bular gazlari o'rnatilgan o'rtoqlar, ko'ringlar. Yurgani qanaqa aka buni? Hozir o'zim ko'rib olaman. Kraskasichi. Kraskasi radnoy, patraniklarning ko'rinish qavatlari aka, butunlay ko'rinishlari. Hamda ko'rib turibsizlar. Motordan asos. Barchaga assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Aka, Xudo xohlasa bugun saharlikdan Namangan Norin mashina bozoriga tashrif buyurganmiz, soat 4 deganmiz o'rtoq. Bizdan like bosib qo'yinglar, mehnatimiz qadriga yetgan holda. Albatta kanalga obuna bo'lishni ham unutmanglar. E'tiboringizga Nexia 1 Nexiklarni aka 96-yildan tortib 2012-yilgacha polnosti obzorini qilganmiz. Sizlar tomonidan bo'lib 1000 dollar, 800 dollar kamini so'rab, aka xonim bermasangiz bo'lmaydi deb. Eng qizig'i 1000 dollar puli borgan Nexia 1 variantga bor. 2000 dollar puli borgan Nexia 2 variantga bor. Bunaqasini o'rtoqlar topa olmaysiz. Shuning uchun obязательно videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman hamda like-larni bosib qo'yinglar. Ertaga hurmatli do'stlar, Andijon mashina bozorida ko'rishamiz. Bugun Nexia'dan video oldim. Spark'dan Matiz'dan obязательно video olaman. Va damaslarni ham qo'shib qo'yman hamda Gentra Cobalt'larga ham albatta o'tamiz. O'zlar ehtiyot qilinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, sababi sizlar so'ragan hamma mashinani har kuni o'z vaqtida chiqarishga albatta va'da beramiz va harakat qilamiz. Yaxshi kunda xizmatingizda bo'layapti. Gap so'z bo'lsa bemalol kommentariyada yozib qoldinglar. Addushi hurmatdasizlar. Assalomu alaykum, Sotsiz internet magazinida narxlar yana ham arzonlar. Milokstor 800 rubldan sotyapmiz. Samino temir tiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganda 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein generlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butunning ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Bismillahir rahmanir rahim. Hurmatli vatandoshlar, 2006-yil ishlab chiqarilgan avtomashina kraskasi tomdan pastda bor ekan deyapti. Endi bular Nexia bularda yurganiga o'zlar bilasizlar, ishonch yo'q. Bardoy svetdi. Aka, kaltagi qanaqa buni? Kaltagi bor ustida. Qayerda? Oldi orqa butun. Oldi orqa butun. Bu svetlar radnoymi aka? Radnoy. Javobga tekshirtirib olaveradi. Radnoy tekshirtirib olaveradi. Balon qismlarining ko'rinishlari, ichki holat, paroglarimiz kelamiz, ana sizlarga kalpaylar. Qani motor, xadovoy, korobka qanaqa aka?
Hamas tiniq. Aka, mana sizlarga radiatorlarimiz, motorlarimiz, Dons, podramiklarning ko'rinishlari, mana sizlarga holati akalar, hamda avtomashina gazlari, reduktorlari va do'stlar, usitrlar ukan, xudo xolasi o'zini kelmoqda. Bemalol tekshirib olaverasizlar. Mana. Qayerdagi aka mashina? Chortoq. Chortoqning mashinasi ekan akalar. Ko'pchilik obunachilarimiz bor, Chortoqdan yozishib turadi va balon qismlarini ko'ryapsizlar, paroglari, krilari. Sahallabdan kelganimiz o'rtoqlar, ancha muncha qorong'i bo'lib qolishi mumkin. O'zimiz yurgan mashina. Shunaqami? Egalaridan o'zlari minib yurgan mashina. Salonlarimiz prostoy, linonim qilingan, sideniya chexol. Mana sizlarga bar, orqa tomon ko'rinish sideniya va patologlarning holati. Hamda avtomashinaning hurmatli do'stlar, stoyka qismlarini ko'rganlarga mana stoyka qismlarini ko'rishlar mumkin. Va bu tomondan eshiklar aka, kojinni afshibka, bako upravlenya. Aha, hamda chok qismlari. Tomlari ham ko'rganlarga mana sizlarga tom qismlari aka. Aka, mashinada nima kamchilik bor o'zi? Kamchilik yo'q. Minish kerak xolos. Benzinga yuradimi? Yo'q, benzinga ko'rsatiladi. Benzinga yurmaydi. Faqat gazda. Benzinga ko'rsatib olinadi. Ancha-muncha shpakirovkalari ham bor aka, mana bunaqa krilar qismlarida. Qani orqasini ochinchi bir, nima gap, nima so'z? Ochilmaydimi? Yo'q, zamon ochiladi. Qayta qayta ketib. Bo'laveradi. Nimalar bor o'zi? Poli tiniqmi? Yorilib, netib, urilmagan unaqa? Bo'laveradi. Narxi necha pul aka buni? 1300 ham bor dedi. Variantga beramiz. Variantga kirishiramiz. Necha puli borga? 1000 puli borga. Kelishaveramiz. 500 puli borga ochadi. Desa bankga qo'yib beramiz. 500 pulim bor, qolgan uzib yuboraman desa achi. Yo'q, unaqa emas. Men kelishmaymiz. 1000 bo'lsa, mana kirishaveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 137 70 78. Naqdga bir 25 larga bitta ham aka. Hozir olmas ko'rsa bitadi. Hozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. 2010-yil ishlab chiqarilgan akalar sarig'idan 520 ming yurgan Nexia 2 so'ragan birodarlarimizga mana sariqqa bo'yalganda ham oldlarini ja chiroyli qilib bo'yagan aka. Ko'ringlarchi mashinani. Endi aka kraskasi buniki o'zingiz bilasizlar sariqqa polni bo'yalgan. Hozir kaltagini so'rayman. Balon qismlarini ko'rib turibsizlar aka mana tishlarini hamda avtomashina sportivniy sakriskalarda. Ko'raverasizlar holatini. Xo'p. Aka kaltagini qayerda dedingiz buni? Orqasida. Orqasida bor. Oldini tortib qo'ying. Motor, xadavoy, korobka. Xadavoy qilish kerak, korobkada 3 ay bor. Aha. Motor yaxshi. Benzinga ham yuradimi? Benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi. Benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi. Eshitdinglar o'rtoqlar, qayerda ayb borligini mana sizlarga stoykalari va eshiklarining holati. Pulini ham kim kelishtirib beraman demoqdi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qani bir ko'raylik chokam. Motorlarimiz aka, Dons motor, gaz reduktorlari, podramiklarning ko'rinish holatini ko'rib turibsizlar, bu tomon ko'rinishlari ham o'xshab, mana buni qo'ylarini ko'raverasizlar. Bu sitr tushlitir, radnoymi? Bu sutni yechinmagan bo'lmadi. Aka, bu tomonda ko'rinish qidirar ekan, antifriz baklari hamda patronlarning o'rnini ko'rsatmagan. Mana, ko'raverasiz. Yaxshi. Qani bir shofer tomonni ham ko'raylik, chakalar. Salonlarini ham deganlarga mana sizlarga salon qismlari, stoyka qismlari, birinchi o'rinda hamda eshiklarining ko'rinishi va salonlar, linoleum, sideniya, xol, bar, orqa tomon, patolog qismlari. Pulini ham kelishtirib beraman demoqda, kelishgan holatda gaplashamiz. Hamda avtomashinaning bu tomondan ko'rinishi, chiqib shu joylari, sideniyalari, patolog qismlarining ko'rinishlari, eshiklari, bo'lmasdi, hamda bu tomondan ko'rinish chok qismlari. Temir metan gaz balon, zapas baloni ham mana bunaqa sakadiskali, hurmatli do'stlar. Aha. Hamda pol qismlarini ko'ringlar ukam. Mana sizlarga pol qismlari. Chirimagan ukam, netmagan demoqda. Narxi necha pul aka buni? 1.5. Variantga bering shuni. Variantga berilmaydimi? Mashinaga barter yo'llari-chi aka. Ko'ramiz, qanaqa mashina bo'lishini. Ko'ramiz. Matiz, Tikomi, plus minusini gaplashib. Ko'ramiz. Naqdga 37 larga berib yuborsangiz kerak. 5 bilib olmaydi. Nomeringizni aytib qo'ying. 363 4455. 90 91 363 44 55. Bozoringiz bersin aka. 53 mi? 44 53. Bo'laveradi. Do'stlar, bemalol telefon qilaverasizlar, 4.5 ming kamini qilib, chiroyli qilib kelishamiz ekan demoqda. Ha, aka, aloqaga chiqinglar. Aka, navbatdagi avtomashinamiz ham Nexia 1. 96-yil ishlab chiqarilgan, buferlari qop-qorasidan ko'raverasizlar. Galtaga qanaqa aka? Galtaga yo'q. Javob. Oldi orqachi. Bu sitlar o'ziniki radnoymi? Bu sitlar o'ziniki radnoy, balon qismlarining ko'rinishi aka, mana paroglari, krilari.
Hozir sizlarga bir qator ko'rsataman polibom motorlarini. Qani, ichki salon. Salonlarimiz hurmatli do'stlar, prostoy, sidenlarda chexol hamda avtomashinalarga eshiklari, avshipkalari hamda ko'p akalarimiz so'ragan mana bunaqa pastki qismlarini ko'rsatadiganlarga hamda eshiklarini so'raymiz. Temir gaz. Xo'p, qani aka, ko'rsatingchi bir salonlarini yaxshilab. Mana aka, stokalarni ham obizatilna deganlarga tom qismi. Qayerdagi mashina aka? Dokument qanaqa bitadi? Do'stlar, chortoq mashinasi liboy dokument bita beradi. Javob demoqda. Motorlarimiz Sons Trambler, aka, xardavoy korobka, motorda rasxod qanaqa? Rasxod yo'q. Mashina nima kamchilik bor, shu turishi. Kamchiligi yo'q, shu kuz. Benzinga yuradimi? Benzinga yuradi. Benzinga yuradi, akalar, gazlari bor ekan uning gaz reduktorlari. Motorda rasxod yo'q, xardavoylar qanaqa, aka? Yaxshi, qado qilingan. Yoqilish kerakmi? Yoqilingan. Qilingan. Aka, usitlar o'ziniki deyapti. Yangi qilinmagan. Korobkasi, korobkasi. Joy-joydanmi chiqib ketmaydimi? Bo'ldi aka, gap yo'q. Ay, bu mashu. Ko'rinib turgan mashu, o'zi xolos, boshqa. Do'stlar, eshitdilar, ko'rinib turgan ko'z. Men ancha-muncha joyida zanglagan, netgan joylar bor ekan. Ata gunoq ulkan strashnik altagi yo'q demoqda. Temir metan gaz balonlarimiz o'rtaro 100 talik va akalarimiz aytgandek zapas balon pol qismlari gaz o'tkazgan shlankalar mana ko'rib turibsizlar orqa tomonda mana buni o'rtalar chiriklari ham bor ekan. Narxini nech pul deyapsizlar? 2800 ozgina kami bor. Akalar 2800 ozgina kamini qilib beramiz. Variantga bering shuni. Aka, bankga beraman. Bank o'z bilan gaplashaman, variant top ketay desachi. Yo'q. Variant barter yo'q, bank. Nomeringizni aytib qo'ying. 94. Aha. 157. Aha. 0974. Aka, 2 ga berasizmi shtirig? Yo'q, 2 dan beraman. Bozor nech pul qilgan oshna og'ayni? 23 qilyapti. Sog' bo'ling aka. Xo'p. Aka, aloqaga chiqib ko'rasizlar, chortoqning mashinasi 2300 ga berilmayapti. 28 kami bor ekanda. Anaqa pullari ham bor ekan. Do'stlar, qopqorasidan Nexi 2 dan 2009-yil ishlab chiqarilgan ko'ringlarchi Dons motor konditsionerlari bilan gazlari o'rnatilgan o'rtoqlar, ko'ringlar, yurgani qanaqa aka buni? Hozir o'zim ko'rib olaman. Kraskasichi. Kraskasi radnoy, patronniklarning ko'rinish holatlari aka, bu tomon ko'rinishlari hamda ko'rib turibsizlar. Motorda rasxod, xadavoy, korobka qanaqa? Rasxod bo'lmadi motorda? Sotib olmadim. Yo'q-a? Qadavoy qanaqa aka? Korobkasi chi? Zo'r. Javobi unaqa chiqib netib ketmaydi. Bo'laveradi. Aka, mana Atlanta akkumulyator, ko'ringlar-chi. Gidrolik antispris, patronniklari, endi kraskasi toza radnoy bo'lgandan keyin usitirlari ham yechilmagan bo'ladi, lekin mana shu joyda o'rtoqlar, mana bunaqa kraskasi bor. Nima deydi? Svarkasi bor ekan. Mana balonlarning ko'rinishlari. Qayerdagi aka mashina? Xolobot. Dokumenti bitiradi. Aqlobotni mashinasi, ichki salonlarimiz prostoydan luks qilingan, avshipkalari ko'tarib tushirguch, upravleniye bakoyniki hamda hurmatli do'stlar, mana stoyka holatlarini ham deganlarga stoykalari. Buni ham ukam kelishtirib beraman, behijolat demoqda akamiz. Ko'rasizlar qani? 550 ming yurib qo'yibdi. Magnitofon, torpeda, orqa tomon sidenye, patolok qismlari, ana ko'raverasizlar. Buni ham kelishilgan holatda gaplashamiz demoqda. Va avtomashina hurmatli do'stlar, chap tomonlari, chiqib tushish joylari hamda krillarning ko'rinishi haligina chiring miriki yo'qmi deganlarga, bratlarga va bu tomondan ham ko'rib qo'ya berasizlar. Va orqa tomon ko'rinish spoilerlari, mana bunaqa stoplari bilan akalar 799 nomerlar. O'ng tomon ko'rinish choq qismlari, chap tomon ko'rinish choq qismlari, plekslar tortilgan. Aha. Zapas balon, pol qismlari hamda avtomashinaning mana bunaqa joylari. Ko'rasizlar akalar, mana choklari. Gazlarimiz temir metan gaz balon, choq qismlarini ko'rib turibsizlar. Krishkalar. Aka, narx qancha buni? 4800 kami bor. Variantga bering shuni. Beramizmi variantga? Mana kelishamiz. 2000 puli borga chiqaman variantga. Uzib yuboraman degan. Ikkita o'g'lim Rossiyada yuribdi deganga. 4 oyga. Chiqmaydimi? 2,5 mingga chiqaman. Ko'proq bo'lsa ham yaxshi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 lik. Aha. 462. Aha. 3373. 3373. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, naqdga ham gaplashamiz va variantni ham bir qator maslahat qilamiz ukam, real oladigan telefon qilsin demoqda. Sog' bo'ling. Do'stlar, 2008-yilgi Nexia 1 dan stalnoy svetdan ko'ringlar-chi, aka qanaqa yurgani kraskasi?
430 min yurgan. Aha. Kraskas kapotda juda bor. Kraskas kapotda juda bor. Bo'laveradi. Motorlarimiz Sonstram bo'lar o'rtoqlar. Aka, u sitr radnoymi? Umuman tegilmagan-a? Akalar, akkumulyatorlarimiz, patroniklarimiz, gidravlika, antipress hamda mana bu choq qismlarini ko'rishlar mumkin. Va mana akalar choqlari. Xo'p, motorda aka xadavoy, korobka, mashinada nima kamchilik bor? Kamchilik faqat gaz quyib minishga. Benzinga ham yuradi. Do'stlar, gazini quyib, gazini bossanglar bo'ldi ekan. Xudo xolasi benzinga ham yuradi. Balon qismlarining ko'rinish holatlari hamda kalpaklar va avtomashinamizning ichki salonlari akalar. Salonlarimiz linonim qilingan, polik tashlangan, sidjeniya, bar tarpeda orqa tomon ko'rinish sidjeniya va patolog qismlarining holati. Hamda avtomashinaning mana bu stoyka holatlarini ko'rishinglar mumkin. Salonlarimiz luks, safshipkalar qilingan, yaxshi va ko'p ravlini ham va ko'pchilik birodarlarimiz aytganday mana bunaqa ekan, pastki qismlarini ham ko'rsatadiganlarga ko'rib bahosini berasizlar. Va do'stlar, chap tomon ko'rinish orqa eshiklari mana chiqib tushish joylari. Mana yirik planda bir ko'ringlar akalar o'zingizlar hamda kirlar. Shuncha metr gullash boshlanibdi. Xo'p, aka qayerga kirdingiz mashinani? Chortoq. Plekslar tortilgan, chortoq. Namangan chortoq o'rtoqlar hamda bu tomon ko'rinish o'ng tomon choq qismlari, chap tomon choq qismlari. Xo'p, temir metan gazlarimiz mana zapas balon bor. Yaxshi. Va pollarini ukam deganlarga pol qismlari mana sizlarga. Hamda bu tomon ko'rinish choqlar. Yaxshi. Narx qancha boy aka? 5000. Variantga beramizmi? Beramiz. Necha puli borga? 2000. Bir yarim minggacha. Do'stlar, 2000 puli borga kelishaveramiz. Bemalol telefon qilasizlar. Naqdga bir bitsa kerak 43larga. Yo'q, 4.5 tepasida. Nomeringizni aytib qo'ying. 90-lik, 050, 4372. Aka, uzoringiz bersin. Narigisi? Nexus 2 mi? Necha buni yili? 2012. Buni so'r hurmatli do'stlar, Nexus 2. Bu ham stalnoy svetda 2012-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi yurgani qanaqa buni? Kraskasimi? Aha. Kirlashtamizmi bu? Yurgani chaki? 124.000. 124.000 yurgan. Ye? O'zini halolimi? Hech qancha yurmayapsizlar u. 2012 124.000 yurgan mashina do'stlar rixtovkasi bor ekan. Kraskasini ayt orqa tomonda bir kirilodi dedi. Hamda avtomashinaning mana motor qismlari. Motorlarimiz Dons, Atlanta akkumulyator. Bu tomonda gidravlika, antipressning baklari, podravniklarning ko'rinishlari, bu tomon ko'rinish choq qismlari hamda avtomashinaning mana motor qismlarining ichki holatlari, podravniklari, gazlar o'rnatilgan. Benzinga yuramaka aka bu? Motor rasxod hadavi. Korobkalar, mashina kamchilik yo'g'a. Dokumenti bitta bo'ladi, bexijolat. Hali 5 km. Gap yo'q. Akalar, Charmxo mashhur brenddan ko'p aytaman. Balonlar yangi ekan, haqiqatdan 4 balon va do'stlar mana power rotting ham ko'rinishi. Salonlarimiz luks, prostoydan luks qilingan, linonim qilingan, polik tashlangan, sidini chexol, barlar ko'rinishli, tarpeda orqa tomon ko'rinishi, jinya patologlari hamda avtomashinaning stoyka holatlarini ko'rishingiz mumkin. Va eshiklarimizni ko'rib turibsizlar, bakov upravleniya hamda bu tomon ko'rinish stoklar. Hurmatli do'stlar, tom qismlarini ham ko'rishingiz mumkin. Avtomashinaga plekslar tortilgan, orqa labovi, yonboshlarga va mana sizlarga salonlari. Linonim polik, sidini chexol, patolog, orqa tomon va bu tomon ko'rinishlari ham ko'ringlar. Xo'p. Yaxshi, xudo xolos ukam, kamchilik yo'q, minsiz bo'lgan. Orqa ochiqmi bo'y aka? Va kaltka ochilan. Mishta bitta ochib bering, shuni hech bo'lmasa, aka. Aka, mana yon tomondan avtomashinaning ko'rinishi. Ko'jonim, pulini kelishtirib beraman demoqda. Bexijolat telefon qilsin. Ha, hozir ko'ramiz-da mana. Do'stlar, choq qismlarini ko'rib turibsizlar. Temir metan gaz balonlarimiz hamda chap tomon choq qismlari. Xo'p, pol qismlarini ukam deganlarga pollar ko'rasizlar. Zapas balon damkrat kuluch pollari hamda bu tomon ko'rinishi va bu holatlarni ham ko'rasizlar. Narx qancha aka buni? 5800 dan yo'l qo'yamiz. Variantga bering shuni. Kelishamiz. Buni bankga beramiz. 5800 naqdga kami bor. 5 ga bitta almashtirsan emasmi siz? Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90-lik, 050, 4372. Aka, bozoringiz bersin. Haligina qarkalargachi 1000 dollarcha pulim yetmayroq turibdi. Ha, kelishamiz. Bir oyga deganga. Barteri nima deb qo'y, aka? Devo mashinalarga. Do'stlar, devo mashinalarga barteri bor, ajdani qilib beramiz va variant to'laganlarga bank yo'llari bilan ukam gaplashaveramiz. Bemalol aloqaga chiqsin deb.
Nexia 1 aka. 2007-yil ishlab chiqarilgan, oppoqdan ko'ringlar chakada. Kraskasi qanaqa buni? Mayda chuydi. Aka kaltagidan gapiring, kaltagini. Kaltagini. Ashada bor kalta. Bo'laveradi. Do'stlar, eshitdinglar? Qayerdiki? Chortoqda. Dokument bitta uradi aka. Do'stlar, matolarimiz dons, patroniklarning ko'rinishi, ana sizlarga yon tomonlarini mukammal bezatilgan ko'rsatadiganlarga, akkumulyator o'rnatilgan gidravlika, bu tomonda press, gaz, patronik, chok, chok. Aka, u sitr o'zinikimi? O'ziniki, o'ziniki. Yechilmaganmi ish qilib? Do'stlar, o'ziniki, do'g'lasa, motorda rasvod, xadavoy, korobka. Xadavoydan ishi bor. Qolgan joyi yaxshi. Ana, balon qismlarini ham ko'rib turibsizlar o'rtoqlar. Boshqacha balondan haligi archa balon degani shu bo'lsa kerak. Hamda avtomashinaning ichki salonlari linonium qilingan, poliklar tashlangan va mana ko'rib turibsizlar holatini, stoykalarini. Eshiklarimiz, afshipkalarimiz, bu tomon ko'rib stoykalarimiz, ko'tarib yurishlar, Baku upravleniye, chexol, barlarimiz, hurmatli do'stlar, mana magnetofon pioner, torpeda va avtomashina mana bunaqa mana ko'rib turibsizlar. Oho! Tepalarini qaranglar aka. Yaxshi, orqa tomon sidinglari, holatlari. Boplabdi buni. Afshipkasi deb qo'ydim buni. Hoppa, signalni mana shu yerga joylashtirib takamiz. Gap yo'q. Orqani ochdik akalar. Bosib qo'yaymi aka? Aka, mashinaning nima kamchiligi bor hozir shu turishida? Ada o'yin ko'rsatsa bu. Qolgan joyi zo'r ha, do'stlar. Benzin yuradimi? Akalar, benzinga yuradi. Hozir ham benzin dukam keldi deyapti. Mana eshiklarini ko'rib turibsizlar va orqa kirillarini ham ancha-muncha gullagani bo'lsa ukam deganlarga yaxshigina holatda. Va avtomashina temir metan gaz balonlar, pollarining ko'rinishi, o'ng tomon ko'rinishi, chok qismlari va chap tomon ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Xo'p, narxi nech pul aka buni? 4000 kamini qilib beramiz. Variantga bering shuni. Kamini qilib beramiz. Qizikta bor, naqsanayman desa-chi. Maslahat qilamiz aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 li. 515. Aha. 22. 11. Bozoringiz bersin aka. Do'stlar, telefon qilinglar, kelishamiz, bemalol aloqaga chiqib berasizlar. Bunisi, hurmatli vatandoshlar, 2009-yil ishlab chiqarilgan stalnoy svetda. Aka, yurgani kraskasi qanaqa bu? 417 ming, 2 eshik bilan 2 krilosida bor. 417 ming yurgan, 2 eshik, 1 kriloda bor, do'stlar. Xo'p, bunaqa strashni emasmi aka kaltagi? Bunaqa strashni emas, teshirtirib olaverasizlar. Balon qismlari mana shu joyda o'rtoqlar shpaklovkalari bor. Bu tomonlarda ham tekizilgan balonlarni ko'rib turasiz. O'rta holatdagi balonlarimiz, yalpaylar, rotation balonlar. Va avtomashinaning ichki salonlari linonium qilingan, polik tashlangan, sidinya chexol, tarpedan ustki qismlari, orqa tomon ko'rinish sidinya, patologlar hamda avtomashinaning stoyka holatlari. Salonlarimiz aka prostoy edi ekan, luks qilishgan ekan, mana ko'tarib tushirgichlari, Baku upravleniye hamda stoyka holatlarini ham e'tiboringizga havola qilmoqdamiz. Salonlar mana aka chexollari bilan. Xo'p, pulini ham ukam kelishtirib beraman demoqda. Va aka avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinishlari. Ana holat. Yaxshi. Xo'p. Do'stlar, temir metan gaz balon 100 talik, zapas balon bor. Avtomashinaning biqin sog'larini ko'rib turibsizlar aka. Chap tomon ko'rinish chok qismlari, o'ng tomon ko'rinish choklari, pollari va hurmatli do'stlar, mana sizlarga pol qismlari. Aha. Narxi nech pul aka buni? 4700 kam bor. Aka, motor, xadavoy, korobka nima kamchilik bor? Ham yo'qiga javobmi? Usitir radnoymi? Do'stlar, hozir motorlarni ko'rsataman sizlarga. Ko'ringlarchi, patroniklari, gidravlika, sons gibrid. Pechkalar ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi. Mana, eshitdinglar. Hamma yo'q ishlaydi. Mashinada kamchilik yo'q. Variantga berasizmi? Beraveramiz. 1000 puli borga? Yo'q, 2000 qilsa beraveramiz. 2000 puli borga variantga beraveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. Aha. 0 29 07. 29 07. Naqsanayanga 4 ga bitami aka mashina? Barter yo'llarichi. Barteram qurilgan. Devorlarga. Do'stlar, 2000 puli borga variantga naqdga arzonroq beramiz. Barter yo'llari ham bor. Endi variantga bergandan keyin ajdaniyasi ham polibomi bo'ladi. Nomerlar chiqadi, yoqqan bo'lsa telefon qilaverasiz. Boyga bozoringiz bersin.
2010 1.6 super kondisioner ko'rilarchi aka mana bir kadar. Aka qanaqa buni kraskasi yurgani? 350 ming yurgan, mana shu yerda kraskasi bor mana. Xo'p, shu yerda kraskasi bor. Usitridan gapiring usitriga. Usitda kraskasi yo'q. O'tmaganmi? Yechilmagan kulishdaymagan. Balon qismlarimiz GoForum balon 14 razmerda mana ichki holat paroglari kiradi. Ammo avtomobil mashina aytib o'tganidek Dons motor aka, hidravlik antipress, podramniklari va choklari. Aka, motor, xadavoy, korobka nima kamchilik bor mashinada? Kamchiligi yo'q, minish kerak. Minish kerak xolos. Bo'laveradi. Minishga tayyor. Va aka, mana balon qismining ko'rinishi, ichki holatlar, kalpalarning ko'rinish holatlari. Aka, signalizatsiyalari bor ichki salonlarimiz. Значит, akalar Dons Lux konditsioner bo'lyapti. Luks salonlar, linonim qilamiz, poligi bor, sidenya, kojinli bar, tarpedanovskiy qismlari, avtomashina orqa tomonidagi ko'rinish, sidenya, patolog holatlari hamda do'stlar, stoykalarining ko'rinishlari va eshiklarimizni ko'rib turibsizlar, bu tomon ko'rinishi, chok qismlari hamda avtomashinaning hurmatli do'stlar, tom qismlarini ham ko'ringlar. Pulini ham kelishilgan holatda gaplashamiz endi. Aga, qayerdagi mashina? Shahardagi. Dokument bitaveradi. Do'stlar, dokumentlarimiz liboyi bitadi. Ana ko'rlar orqa tomonlarini ham, kirlarini hamda eshiklarining pastki sohalarini hamda avtomashinamizning orqa tomonidan ko'rinishi. 100 talik temir metan gaz pollarimiz shumka bo'lgan, damkrat ana holati. Hamda avtomashinaning o'ng tomon ko'rinishi va chap tomon ko'rinish choklari. Narxidan gapiring, akam. 5600 ozgina beramiz. Variantga bering shuni o'ziga o'xshagan akalarga. Yo'q, variantga bera olmayman. Bera olmaysizmi? Naqa bitkiz bersiz kerak 45 larga. Yo. Bitmaydimi? Nomeringiz aytib qo'ying aka. 91li 343 72 22. O'xshan og'ani qildim aka uyda o'zimga qosim mashina aka deb. Nech pul bermadingiz? 5200 ga bermadim. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Qaysini? Yili necha aka buni? 2008. 2008 bunisi do'stlar, Dons tramblyor motorlari bilan stalnoy svetda. Qanaqa aka yurgani kraskasi? Kraskalari masha 5. Mash tomonda chap eshikda bor do'stlar. Ko'raverasizlar holatini mana. Balonlarini akamiz qoraytiryapti klientlarga. Yashang. Motorda rasxod, xadavoy, korobka. Xadavoy, korobka hammasi. Mashinada kamchilik yo'q. Yo'q, temir gaz. Temir gaz. Aka, mana sizlarga holati, podramnik, antipress, gidravlika gazlarimiz o'rnatilgan hamda ko'pchilik bratlarimiz so'ragan, mashinaga joylanmagan ko'rsatadiganlarga mana ko'rib turibsizlar. Bu Citroen o'zining radnoy deyapsiz. Mashinada nima bo'lgan buni? Sitrda. Mashinada nima yeri bor, lekin o'ziniki bu. O'ziniki. Bo'l, yechilmagani? Yo'q. Pechat o'rtalari, chekkalari, ha, bu tomonga ko'rinish holatlarini ham ko'ramiz. Aka, mashinada nima kamchilik bor hozir shu turishida? Mashinani shu minib ko'rasiz, yo'qsa pul berasiz. Ana. Ana, salonlarimiz luks akalar. Linonim qilamiz, poligi bor, sizning chexol, tarpeda, orqa tomon ko'rinishi, patolog qismlari, hamda avtomashinaning stoyka holatlarini ko'ringlar. Va do'stlar, bu tomon ko'rinish upravleniye bakoy va mana choklari. Yaxshi. Tom qismlarini ham ko'raverasizlar akalar. Qayerdiki dedingiz? Anjon Paytoq. Ye? Anjon Paytoq. Anjonga olib chiqdinglarmi buni? Yo'q. Olib chiqmadinglar. Mashinaga yaqinmi sizlarga? Do'stlar, mana chiqib tush joylari, sig'inchi xo'llar hamda patolog qismlari va eshik afshipkalari ko'tarib tushirishlar bu tomon ko'rinish holatlari. Balonlarini ko'rib turibsizlar. Avtomashina orqa tomonidan ko'rinishi temir metan gaz balon hamda choklari. Qani o'kam bir metanlar 100 talik temir metan pol qismlari. Zapas balon, pollar, bu tomon ko'rinishi hamda do'stlar, chap tomon ko'rinishlari. Aka, narx qancha buni? 5000 bu. Variantga beramiz. Bankga beramiz yetmagan. Bankga beramiz yetmagan. Narxsa nima? 40 ta bor desa acha aka. Yo'q, unda ziyon qolaman. 2008 ekanda bu ham. 8, o, endi holat. Yurgan qancha dedingiz? 400 ming. Oshnog'ani nechta pul qildi endi buni? Buni 4.5 qildi. Bermadingiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. Aha. 814. Aha. 77. 07. Bo'ldi. Nexia 1 buferi qorasidan 2007-yil ishlab chiqarilgan, hurmatli do'stlar, ko'ringlar, rangi oppo. Kaltagidan gapiring aka. Kaltaga etib-etiga bor. Bu yerda, bu yerda kaltagi bor. Toshni bilmadim. Toshni bilmaysiz. Usitlar chiqanaqa o'zinikimi? Ha, o'ziniki. Yurgani qancha buni? Yurgani bilmadim. Do'stlar, shpaklovkalari ham bor ekan, oldi kapotlarida. Endi bir qator ustiga tekshirtiradigan mashina ekan o'rtoqlar. Kaltagi yurgani ham aniq emas, motorlar, bezgidravlik avtomashina prosto. Sons tramblyor, podramniklari hamda chok qismining ko'rinishlari.
Xo'p, bu sidrani bir qator ko'rsatib ko'ring o'zlarga aka, ko'ringancha va bu tomon ko'rinishi. Aka, chap tomon mendan hisoblagan to'chni yechilgan ekan, mana ko'rinyapti. Suvarkasi bor, i o'ng tomon ham xuddi shunaqa ekan. Gazlar o'rnatilgan. Benzinga yuradimi aka? Motor, xadovoy, korobka. Xadovoylar yaxshi, motorlar yaxshi. Xadovoy yaqinda qildirdim. Aha, necha pulga? 8. Yo, xadovoy necha pulga qildirdingiz? Xadovoy bilmadim, oshnamiz qildirdi. Oshnamiz qildirdi, bo'laveradi. Balon qismining ko'rinishi. Moshina o'zingiz kim aka? O'z mini burganmi, oshnangiz mini burganmi? Oshnangizmi, oshnasi. Bo'laveradi. Alyuminium qilingan polk tashlangan sizning ichki xol barlar kojinni. Torpeda o'rtoqlar hamda avtomashina orqa tomon ko'rinishi, patologlari va do'stlar stoyka qismlari. Dokument bitiradi aka. Qayerdagi edi mashina? Fayzobod. Qayer? Fayzobod. Fayzobod o'rtoqlar. Dokumentlar behijoat. Aka orqasini ochib berasiz shekilli. Kalitni ochilam. Ha, chiqib tushish joylar aka. Kaliti yo'qmi? Bosingchi. Gazlari bor. Polini ko'rmoqchi edim-da-mi? Bo'laveradi. Ochmay qo'yaymi bo'lmasa. Zapas balonlari ham bor-a? Nech pul deyapsiz buni? Variantga beramiz. Faqat naqdga. Aka naqsan yeman, o'zlarga o'xshagan minarman mana akalar. 28 ta pulim bor desa-chi. Bo'lmaydimi? Ushbu pastda bitta mashina. Ushbu pastda bitta. Nomeringizni aytib qo'ying. 262. Aha. 33. Aha. 72. Bo'laveradi. Aka bozoringiz bersin. Hisob 2003-yil hurmatli vatandoshlarimiz, navbatdagi qahramonimizni ko'ringlarchi. Nexia 1. Kraskasi aka kaltagi. Oldi kriloda, orqa kriloda. Oldi kriloda bor, orqa kriloda bor. Bo'laveradi. Qayerdagi mashina? Shahar. Dokument bitiradi. Nima kamchilik bor? Mashinada motor, xadovoy, korobka. Korobka motorlar qilib qo'yilgan. Motorlar qilib qo'yilgan. Aka, akkumulyatorlarning ko'rinishi gidravlika, antipress, patronik, choy qismining ko'rinishi, gazlar o'rnatilgan va bu tomon ko'rinishi patronik holatlari. Ko'rasizlar va bu tomonni ham ko'rilgan holati. Hamda avtomashinalar o'ng tomon ko'rinishlari. Motor rasxod, xadovoy korobkalar ham yo'q joyda. Motor ham ko'rsat qilingan. Ko'rsat qilingan. Bo'ladi. Xadovoy yaxshi. Xadovoy yaxshi. Korobkalari chaqa. Korobkasi ham zo'r. U sitrini so'radim. Sitr radnoymi? O'ziniki? Mana aka, balon qismlari, o'zining radnoy sitrlari, ko'rilarchi, hamda avtomashinaning ichki salonlari. Linonim qilamiz. Nima deysiz? Kraskasi oldi kriloda, orqa kriloda. Orqa kirilo, oldi kriloda, qolgan joyi xudo xolasi toza. Salonlarimiz ko'rib turibsizlar, luks o'rtoqlar. Mana patologlarning holatlari, orqa sidinglar yaxshigina ekan, magnitofonlar va eshiklari. Ko'pchilik ham so'ragan, mana bunaqa stoklarni ham ko'rsatganlarga. Yaxshi. Aka, mashina orqasini bosib qo'ying iltimos. Boy aka. Aka, ko'rilarchi holatini avtomashina orqa tomonidan. Narsalarga eslatib o'taman, Namangandamiz do'stlar. Xo'p, avtomashina. Biqin sohalarini ko'rganlarga mana biqinlari bu tomonda agnotoshitil, chap tomon ko'rinish choq qismlari, o'ng tomon ko'rinish choq qismlari aka hamda mana sizlarga zapas balon, temir metan gaz balon, pollari, dam kiritkiluvchi bu holatlarni ham ko'rasiz. Aka, narxi necha pul buni? Narxi qancha? 4300. Variantga bering shuni. Yo, naqdga. Faqat naqdga. Mashinaga barter qilsak-chi? Faqat naqdga o'rtoqlar, mashinaga barter yo'llari yo'q, variant kelisha olmaymiz. Naqsan yema 35 ta bor desa-chi aka. Bitmaydimi? Nomeringizni aytib qo'ying. 94li. Aha. 215. Aha. 77-77. 77-77. Oho, bozoringiz bersin aka. Bu safar telefon qilaverasizlar, kelishilgan holatda gaplashamiz. Bular ko'rilarchi Forzadan so'ragan birodarlarimizga 2014 yurgan 150 ming kraskasi top toza saka disklar bilan. O'zingiz bilasizlar, ZAS Forza hozirgi kunda eng trendga ham chiqib ketyapti aka. Ko'chirib kelganimiz birinchi Toshkentdan minib kelgan bu narsani i vodiyga ham uje sekin-sekin tarqamoqda. Balonlarimiz ko'rib tursa o'rtoq, saka diskalar bilan balon xonotlari. Opa, qayerdagi mashina? Andijon. Dokument bitaveradi. Nima deysiz? Bo'ldi, bo'ldi, ichini ham olaman. Dokument bitaveradi. O'z nomingizdanmi? O'z nomingizdanmi? O'zlarining nomida o'rtoqlar. Qanchadan minib yurasiz? Beri, qanchadan beri minib yurasiz, opa? Mashina nima kamchilik bor? Motor, xadovoy, korobka. Ehtiyot bo'ling. Kraskasi toza. Mana sizlarga aka, bu tomon ko'rinishi gaz o'rnatilgan. Benzin yuradi, opa? Faqat gaz. Benzin qo'ysiz yuradimi? Yuradi. ABS tormozlar bilan akalar ko'rasizlar. Qani salon oma yomon qo'yibsizlar-ku buni. Do'stlar, ichki salonlarni ko'rib turibsizlar. Salonlarimiz luks, mana bunaqa qishga tayyorgarlik, kojinli chexol,
tarpidan o'zga qismlari, orqa tomon patologlarining holati. Xudo xolasa kamchilik yo'q deyapti o'zlari minib yurgan mashina va o'zining nomida. Hoppa. Avtomashina orqa tomondan ko'rinishi mana aka, Forza so'raganlarga. Zadniy vid kamera i video registrator ham bor edi menimcha. Va mana holati. Va orqasini ochib qo'yingchi. Opa qanchadan beri minasiz buni? Bir yil. Akar, balonlarni ko'ryapsizlar, bu tomonda bachokchilar hamda zapas balonlar bor. Mana, o video registratorlari ham turibdi. Hamda avtomashina plekslar tortilgan, chok qismlarining ko'rinishi va bu tomon ko'rinish chok qismlari. Ko'ringlar holatini. Hozir narxini so'raymiz. O'rtoqlar kelgan. Mana ko'ryapsizlar, o monitorlari ham bor ekan. Bexijoat telefon qilaverasizlar. Xo'p, uzr o'magan, tomog'imni qirib qo'ydim. Mana aka, ichki salonlarning ko'rinishlari. Ha, bu tomon ko'rinishlari ham. Forza ham ancha keng. Bo'ldi aka, o'ting. Narxi necha pul buni? Do'stlar, 6200 kamini qilib beramiz. Dokumentlarini o'tkazib berasizmi, o'tkazib beraverasizlar o'zlar nomingizda. Variant yo'llar gaplashamizmi? Faqat naqdmi? Mashinaga balter qilsakchi. Pul kerak. Moshinani olaman, okay, sizga ham malum. Ha? Sizga ham mashina, okay, no, moshinani olaman, tushmo. Nomeringizni aytib qo'ying, shuni ketib qolaman. Olaman. Aha. Sizga ham, telefon qilaverasizlar, bemol kelishilgan holatda. Bir 1988 yil